Taxtaqoracha dovoni yo'ldagi o'pirilish sabab vaqtincha yopildi. Bugun 13-mart kuni soat 16:00 dan Qashqadaryo viloyatining Kitob tumanidan o'tgan M39 avtomobil yo'lining Taxtaqoracha dovoni avtomobillar harakati uchun vaqtincha yopildi, deya xabar bermoqda Favqulodda vaziyatlar vazirligi. Bunga sabab M39 avtomobil yo'lining Taxtaqoracha dovoni qismidan o'tuvchi 1138 va 1141 kilometrlar oralig'ida kuchli yomg'ir yog'ishi oqibatida qisman o'pirilish yuzaga kelgan. Samarqand viloyati Payariq tumani G'allakor mahallasidagi qurilish hali to'la bitkazilmagan ko'prikni sel yuvib ketgan. Mahalliy aholining ma'lum qilishicha, bu Payariqni Qo'shrobot tumani bilan bog'lovchi katta yo'llardan biri edi. O'zgidromet dam olish kunlari ayrim hududlarda sel kelish xavfi borligidan ogohlantirgan edi. Ma'lumotlarga ko'ra, yakshanba kuni Forish, Qo'shrobot, Kitob tumanlarida ham sel kelishi kuzatilgan. Mazkur holatlardan jabrlanganlar haqida ma'lumotlar yo'q. Xitoy Osiyoda dollardan voz kechish jarayonini boshladi. Mintaqa davlatlari savdoda asta-sekin Amerika valyutasidan voz kechib, milliy valyutalardan foydalanmoqda. Bu haqda nemis nashrlari ma'lum qildi. Qayd etilishicha, endi hukumatlar ma'lum bir valyutada shartnoma tuzadi. Ularning rejasi dollardan voz kechishda maksimal muvaffaqiyatga erishgan Xitoyning faoliyatiga asoslangan. Xabarga ko'ra, transchegaraviy savdoda bunday operatsiyalarga o'tish bo'yicha kelishuvlar allaqachon Yaponiya, Indoneziya, Tailand, Malayziya va Filippin tomonidan imzolangan.